Assalomu alaykum, Pastchoy kolxozobod TV hamvatanon aziz, birodaron aziz. Imroz navori mo darhoy plastiki, chubi, ohani, trezay plastiki mesha birodaron aziz, ina xato emas. Manzili mo nohiya Jaldin Balxi inspektor birodaron aziz. Az birodarlar, biz bugun biz inspektordamiz. Mana Bahoroyil Zafravkasi bu yerdan kolxozobod yo'ldan kelgan yo'l. Bu tomon esa mana garovda ketadi, bu tomon mana ko'prida o'tsa inspektorda darvozasi. Bugungi bizning manzilimiz mana Kamol akani magazini yangi ochilgan ekan aziz birodarlar. Marhamat tomosha qilinglar birodar aziz. Magazin akay Kamol Asan Davlat Rezaxon Navqushidagan manzil mun xayaboriga famonda berim. Noya Jaldin Balxi inspektor daromadgohina ko'prik g'izashdim inspektor iparash ray ohana g'izashdim shu garovti merava. Ruparoy Bahoroyil birodar aziz inspektor narata ruparoy Bahoroyil ina magazin mun Akay Kamol Asan o'z chimoda narxosha ayollar gapzada beraym. Az birodar narxlarni bitta-bitta aytib o'tamiz sizlarga. Shoshilmasdan videoni oxirgacha tomosha qiling. Kimdan-kim videomiz ma'qul bo'lsa, like, podpiska esdan chiqarmasin. Assalomu alaykum. Akay yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Salomatlik yaxshimi? Charchamayapsizmi? Xo'p, bizning muxlislarimizga, Eshbek Satordagi muxlislarga hammasiga bir salomlaringizni yetkazib qo'ying. Assalomu alaykum. Mana Eshbek Sator ahli hammalaringizga Hatta işte işlerinizi umudan gizin demek istiyorum. Niyetlerinizi gidin. Evet ya, salamat bulun. Şu xonadonlarda doyum olsun, uylarını obod qilsin. Mana siz mahsulotda sog' salomat yetkazib, arzon narxda dastafa qilib bering. İnşallah. Evet, salamat bulun. Bardona aziz, yak ma'lumot pura zamondan beraym. I akam shon kasi agar ayam akam shon 4 yoki 5 ta dar yoki tereza farmador kadom shon xaridori qilar, to 10 kilometr ami tarafi Eshbek Sator garajati 10 kilometr dastavka jinikulama dastavka shaxsa az birodarlar 10 kilometrgacha shu akamiz 4 ta yoki 5 ta ishtiraz olsangiz 10 kilometrgacha dastavka qilib beradi 5 ziyotida aha xo'p ana endi narxlarda bir gap o'tsa qani biz plastikdan o'tamiz qani plastiklar bor ekan bu yerda mana buni 120 ga 130 plus mana o'rta eshik ochiladi bitta akoshka ochiladi 120 ga 140 ha 120 ga 130 130 ha bo'yi 130 iniga 120 650 so'm deyapmiz 650 so'm ha skidkasi bor agar olsa dastlabkasi ichida qilib beramiz agar ko'proq olsa ko'proq olsa agar kamroq olsa kesib skidka qilib beramiz bo'ldi birodaron aziz Ramkamon yagi bispa yagisi 650 so'm agar kasi 20 tarif bilan dastlabka shuni kilometr 4 kilometr ha Ana, unisi ko'tamiz, bunisi qanday endi? Ha, bunisi mi? 1150 deyapmiz. Karishna Roller Plus birinchi sort fermadan. Bularning garantiyasi var, hammasi. Bular xuddi shunday dagorlar. Agar ko'proq olsa kelishtirib beramiz. Bu ham 120 ga 130 mi? Xuddi shunday standart razmir aka. Pardon aziz, isham yaksada 20 ba yaksada C, hozir yaksada 50 so'm narxi. Xo'p, ish bu turk ha, Roller Plus. Roller Plus. Ish turk isha, ina ish mahsulot Tojikistondan, ha? Ha, marhamat. Xo'p, eshiklar qanday bo'lyapti? Eshiklarmi? Mana ko'ring. Xo'p, bu mana sibitda zak. Mana kamchiligi MD eshikda 2 ga 90, 1.90 ga 90. Aha. 650 so'm deyapmiz. Skidkasi bor yana buning. Arzonroq bo'ladi? Arzon bo'ladi inshaalloh. Endi baradona aziz, yagi 90 va 90 da 6 ta 50 so'm. Aha, 6 ta 50 so'm endi baradona aziz. MDFmi? MDF. MDF. Har xilda guli bor. Aha. Rangi ham har xildasidan bor. Qadam svet, qadam gul ishlar ko'r bo'lsa marhamat. Hozir shular hammasi bir xil narxdami? Ha, narxi bir xil MDF'lar. Aha. Endi hamma shun bardora chanta namud dar bo'lsa hamma shun narxosha yak xilan 650 so'm. 650 so'm az birodarlar 90 ga 1.90 MDF eshiklar. 2 ga 90, 1.90. Ha, 2 ga 90 ham bor, 1.90 ga 90 ham bor. Narxlar bir xil. Bir xil. Gap yo'q, salomat bo'ling. Keyin mana o'tirizamiz bor. Bular qanchadan? Ha, bular ham 650dan bu ikki chekka ochiladi pas. Ha, bu ikki chekka fortishkasi bor-a? Bular 650dan, bular xuddi shunday skidka qilib beramiz. Agar kam onoqladam bo'lsa, agar dast ko'proq bo'lsa, dastavkasini bepul qilib beramiz. Bepul qilib berasiz-a? Yo'q, dastavka pulini o'tib beramiz. Ha, bo'ldi. Bu ham 120 ga 130 a? Xuddi shunday, hammasi standart narx. Mana bardaroz isham yagi 20 ba yagi CI. Mana data trezor shu mesha va. Ruchka pochqalarni ham qo'yib berasiz. Qaltilik, ha. Aha. 650 so'm marhamat. Bular 2 sloyli derazalar ha? Ha, 2 qavat shisha. 2 qavat, 2 sloy bardan shisha dorlar. Qaysi bo'l 20 ta xaridor kuna dastavkash bez qiladmi? Marhamat. Bu mana o'tirizamiz bor. Bu shu mana kitob temiz tirzan nomini
40 plus'tan. Bunların narxi 520 so'm deyapti. 520 so'm. Tojikiston firmasi. Tojikiston firmasi. Keyin mana Afg'oniston ham bor 550 so'm deyapti. Afg'onist firmasi albatta nisbatan qimmatroq. Bular ham? Ha, bu firma. 550 so'm. 550 dan kitobi. Mana bu da kichigi 600 so'm deyapti. Keyin mana ular bular 700. Ha, bu yerda bitta fortishkasi bor. Ha, bular fortishkasi o'rta eshigi ochida turklas birinchi kamera chiqargan. Xo'p, bardam aziz inoya fortishka dora. Bu yerda mubayisha darish uymashava, tereza uymashava. Ish 700 so'mun. Ish 600. Ya darish 800 so'mun. Ish ham standart razmer yagi bizmi? Yagi C. Ina. Kena Rolex plastik tozalamiz. Akdeniz firmasi? Akdeniz firma. Akdeniz kompaniya Akdeniz. Aha. Qanaqa Rolex plus? Oq. Bular 700 deyapmiz, arzon qilib beramiz. 700 so'mon? Ha, hammasi garantiya, ichida temir dorilar qo'yilgan 100%. 100%? Ha, 15 yilga zavod garantiya bergan, hech narsa qilmaydi deb. Yana inshaalloh o'zi beramiz. Xolasa. Ishlatishga ham bor. Ina, pardon aziz, ina fortishka kolon ina stilisha kitobmay guftas. Yagi bisba, yagi si darozish, duslojni trezosh mondagi 100%. Ana 700 so'mlik 15 so'l garantiya turadigan musor kompaniyasi ham qilar. Marhamat. Xo'p, bu tomonga o'tamiz. Bu yerda qanday? Mana bu baniya eshiklarimiz. Baniyalar qanchalar? Bular Agnes firmasidan 550 so'm. 170 ga 70, 180 ga 70. Aha. 180 ga 80, 190 ga 70 lari 600 so'm deb, ikkovda ham skidkasi va muomalasi bor. Xullas, hamma narsa kelishtirib berasiz. Kelishtirib beramiz. Eshpek sator ahli, garovti, 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi kanallar mana. Jinikul, marhamat shu akamga murojaat qiling. Kolxozoboddan Qo'rg'onda narxi bir xil ekan, shundaymi? Shu narxni beramiz. Bardonov aziz inam, marhamat tomosha qiling. Sizga qolar. Narx ay Kolxozobod qani cheni Qo'rg'on narxi shu yaqin emas. Prosta rakiroshlar shuma, men bilan ham agar bisortar kirin, 10 km da safar qadam edodas. Marhamat. Xo'p, bular ham qanday bular? Shu 700 so'm dedik shularmi? Bularmi? Yo'q, bular shu 850lik arzon qilib beramiz. 830. 830 so'm? Ha, arzon qilib beramiz. Bu Rolex plastik bu? Plastik, turk plastikka arzonroq. Aha. Endi xalqimizga 550 so'm deyapti. Aha. Bularni shu kitob deymiz, Nestin firmasi aparat har xil. Xullas, birinchi joyda Akdeniz, birinchi joyda Rolex plast, ikkinchisida Akdel, uchinchisi Tojikiston. Turk plus. Aha, Tojikistondagi. Ha, Tojikiston. Bular 550 so'mmi? Ha, 550 deyapmiz. Aha. Arzon qilib beramiz. Ha. Keyin mana odam bor. Bular 950 deyapmiz. Arzon qilib beramiz. Qarada Roller Plus birinchi firmadan, birinchi sortdan garantiya. Bular xuddi shunday. Rangi qora, masalan, bir umr rangini yo'qotmaydi bu. Shuning uchun avtobus ketmaydi. Ha. Bu bo'lishi joyi qancha? Bo'lish joyi kelishtirib beramiz. Men 1950 ha undan ham arzon qilib beramiz inshaalloh. Ina bardam aziz, Roller Plus, Kalishnevi mebelni svet, avtobusdan bir качество ваш vayronama shomiga 1000 so'm uqtisa 950 so'mda betam qilay. Ha bu agar bisorta kerak bo'y aksini shu inshaalloh sizga qadar arzonda qatam beta marhamat. Xo'p, temir eshiklarimiz bor ekan-a? Eshiklarimiz bor. Bular endi haytekmi bular? Bular yo'q. Tojikistonning birinchi sort temir eshigi eng qalin jelizdan tayyor bo'lgan, ekilik jelizi. 40 45 kilo vazmini bor. 45 kilo? Ha. Ichi MDF. Ichi MDF ha? Ichi MDF. Qolib qoldan az tur zamoqlar turitski. Ha, shuni sal ochib ko'ramiz, qani ko'rsamiz ana. Pardon aziz, ina MDF. Bu 1.90 ga 90 bu ham? 1.92 ga 90, 1.90 ga 90 ham bor. Ha, narxlari qanchadan bularda? Narxlari 1400 deyapmiz, arzon qilib beramiz. Ha, 1400 so'm ana. Ha. Yana pardon aziz, mahsuloti Tojikiston yakim sort kachestvash materiali qavsiz jelezni shday dronish MDS-dagi. Bu girdish rezin, girdiga pon rezin kirgan. Ha, chetda bor rezin qadam ondagi. Kirmaydi masalan. Buni bo'lish joyi qancha? Bo'lish joyi 1350 dan beradi. 1350 ha. Yana 1850 so'm pardon aziz, marhamat. Mahsulot Tojikiston kachestvash narzdas material shlaqvat. Marhamat. Xo'p. Bəda kravatlarımız da var ekan aka. Katlarımız. Katlarımız qancadan bo'ladi? Neçə gün, neçə bular? 2 ga 3 aka. 2 ga 3. Ha, 3.5 min deyapız. Muomalası var, kelishtirib beramiz. Aha, 2 ga 3 a? Ha, garantiya. Yana любой размер заказ tushsa, tayyorlab beramiz. Ha. Ha, eşik bo'lsam, tirzamsam farqi yo'q. Qo'ynamiz, taxta plastik dedim, любойdan tayyorlanadi tirzalarni ham. Xo'p, bu 2 ga 3
bo'lishi yo'q 3.5 ming. Yo'q, arzon bo'ladi. Arzon bo'ladi. Arzon bo'ladi. Nasi bor. Bardan aziz, ina katma tomosha qiling. Kate chubi dbase 7000 so'm marhamat. Ina barish Karakovka, ha? Yo'q, 500 mi? 500. 500 ina. Stoyka 10-15. 10-15. 12-15. 12-15 ina palavosh 300 mi? Ha. Palavosh ina 300 bardan aziz, marhamat. Kasida maqbul bo'lsa 7000 so'm. Dibasi. Azon eshiklarimiz ham bor, 550 lik. Aha. Bular 550 so'm mi? Ha, bu 550 deyapsiz, bu mulasi bor. Kelishtirib beramiz. Bularim yaxshi ish. Iranski stilda tayyor bo'lgan. Tojikistonniki? Ha, Tojikistonniki, Iranski stilda tayyorlangan. Bular nechiga necha? 1.90 mi? 1.90 ga 90, keyin narxlar 2.10 ga 90. Ha, ular ham narxi shunchami? Narxi shu, bir. Ha. Mana Bardon aziz, yag 90 ba, 90 da. Xo'p. دو ده بعد نواد دست نرخوشون یک خیل 550 سومونی مرحمت مقصودی تاجیکستان ستیلی رنگی توریسکی برومده است هم خیلی ها؟ توریسکی ایرانسکی ایرانسکی هم خیلی نه چند تا گلوش هستن کسی در چکل مقبول باشه مرحمت خب هم خیل با این پرده با یک کت دیگه هم دست بو ایکلاس برخل ما؟ ایکلاس راز ربر سویت یک خلا. سویت یک خلا. نخلار برخیل ما؟ نخلار برخیل. اینشم با سویت دیگه خیل بوده است. ایش کمتر سفت چوب است. ایش کمتر با زرد چوب است. کسی در مخلو باشد. مرحمت. استادمیز با. سیونی مزار سامان. ایشم رزمی ایشم همون سیبت دو بوده است. با اینجا استادشم دست. استادلار عدل نه؟ اونلار عدل نه. ساعتلار 1100 ده یکیز. ارزان خلیب برمز. 1100. Hazır saat somon. Bu 2 metre bora? Ha, 2 metrega 50, mana qorqadan ayağı 1 metre. Aha. Yine qadish, ay qafosh 1 metre, darozish 2 metre, barish 50 cm. Hazır saat somon inşallah bu 1 sm üstün başımız 8 cm. Bu simentlar ham sotiladiganmi? Yo, simentlar bizdan emas. Aha. Keyin ustanovka, bu ustanovka bo'lsa, ustanovka ham qilib beramiz va tenamiz ham bor sotiladigan. Tenalar ham bor. Tena zamok bor. Aha. Hammasini inşallah کامپلی کل برامز آلامیز بردان عزیز اینجا کسی در برای رمکه چسبوندن برای تریزه چسبوندن در که باشه اوستا باشه اوستا هست مخصود باشه مخصود شم هست برای پین زلفوش روشگوش همش کامپلی هست هم خب اگر اشک تریزه هست پینالار از آنها که براز پینالار های اینده یه نارخ در برام بونه تورس میرم ساتو هست شون هرده مثال اماقش باشه بار منشه تا آلا به مالا آب گیت هده بولده بول تمام های یخشه خب بو اشکلر هم اوشه نرخه؟ سال 500 الیسوندن مه؟ یو بلار 600 الیسوند بو پراسه بر 90 لکنه بیخته 2 لکنه ها بلار 600 الیسوند هم اینه ایوش 90 ها ایوش 60 ده 50 سومده هست بو ایو کمتر دیگه نمود یکی نواد با نواد شه بو دیزانش کمتر دیگه کلی اینه ها سویچن گلوشن دیگر کلی پاسم گرده سرطلال گرانده اینده یکم ها سلامت بسن خلاص برادران عزیز مرحمت اینا مغازین اکی کمال کمال مرحمت چیز خدمت شید در روی اکران رقمش مونده گیم به مولا زنگ زدم مراجعه کنین از برادرلار من کمال اکران مغازین تماشا قلاز اشپیک ساتور گراوتی جینیکول مرحمت به مولا شو رقمش مراجعه کسانگز بولاده 10 کلومتر گچه دست افکاسه بار نیمه؟ 5 پلات نیمه مثال کتا 5 تا اشیک ترزه یکی برام دست آل دیست کبرو خرید کدیست 10 کلومتر گچه دست افکاس خبراده ایکرانده رقم‌لار بون از برادرلر بیمالا مراجعه کلیم سوراشینگیز مرکن ناخلانه خفلگم پایتی بون خلق سوران مراجعه کلیشینگیز مرکن خوشگیبسیز کالخوز بود دیوی کانالگه بتا لایک پاتپیس کنه ایسان چکارمه واتساب نومرلر ایتا میکو واتساب ایکرانده رقم‌لار از کویمز شونده واتساب لار از بارا بول تمام اکا مایل اکا سلامات بوین اشیزگا همه چرچنه گابی خرامات بود اکا سلامات سیزگا اشیزگا همه